Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Navbatdagi stol-stullarimiz Namangan viloyatida Uychi tumaniga chiqib ketyapti, xolos. Ko'rib turibsizlar. Har xil ranglarda magazincha kiraga foydalanishga chiroyli narxlarda qilib beryapmiz. Kimga shunaqa stol stullar qiziq bo'lsa, mebel do'kon, shunaqa sotish qobiliyati bor do'konlar aloqaga chiqsalar, chiroyli narxlarda доставка qilib O'zbekiston bo'yicha yetkazib beraveramiz. Mana bunday турецкий fasondagi stol stullarimiz ham bor. Birinchi qo'ldan chiroyli narxlarda olasizlar, akalar. Bitta laykni bosib, yurakchani qizartirib qo'ysalar, bizga sal motivatsiya bo'ladi. Hammaga rahmat.